Bu atamaya birisi bilen ben Aaron Fabulous'la bugün sizlerle birlikte internet kafemizi reset kılışı devam etmemizde. Like bas eğer internet kafeyini kutkan bulsun. Xolisla, ben bugün cidem yakşı plan koyacağım ben, cidem yakşı temanı tayarlap koyacağım ben. Biz hazır, bana bu kompüterlerin hamısını satmakçı ben. Örneğe bitti olmazlı. Kompüter yasamoqchiman. Çünkü biz shu taqarini 3 million pulimiz bor. Buni hammasini sotsak, bilmayman u qancha pul bo'ladi, lekin bizda dastlabki pul bo'lib qolishi mumkin. Bu juda pisski bo'ladi. Juda ham ko'p kompyuterlarimiz, ko'rayotganingizdek, juda ham ko'p tillali kompyuterimiz bor. Tiqilyapti. Mana pastda sizlar bizga tillali kompyuterimiz mana tiqilyapti. Tak shu biz hozir hammasini ko'rdik, qancha pul topishini, lekin biz almazni kompyuterni ko'rmadik, qanaqa ishlaydi. Tak shu do'stlar, hozir men birinchi navbatda nechta ish yotdi. Hop, ketdi. Rus adamla oturuştu dostlar. Ben karakı bulun küçüğüm kere. Karakı sizler blok etişedi. 1 milyon 600 minge bitti. Almaz verişedi. 5 dostlar bitti. Otkende cüdeyem. Cüdeyem kub milyon milyon pülle kere boladı. Bana bankım kattıydı. Biz banka pul taşak koyacağım bize. Esimizden çıkarması gibi biz kere. 10 milyon pülümüz borası bizde. 10 milyon. Lekin vratli 10 milyon yetedi. Şunun için ben bunu hemen satmakçı ben. Ana shuni ko'ramiz dostlar. Almaz kompyuter qancha pul olib keladi? Men bir totta savol qilishdan qo'rqyapman. 2 million, 3 million, 4 million bilmayman dostlar. O'ylaymanki milliondan oshiq pul beradi. Bu eng epicheski kompyuter bo'ladi dostlar. Bizning seriyamizdagi eng epicheski kompyuter. Okay, ovqat yolamiz. Keling, 5 millionimizdan sraz bankka solib qo'yamiz. Qorong'i tushguncha protsent ishlab tursin. 11 million dostlar. Bizda shotimizda pul bor. Bu qaranglar, bir pastda 185 ming dollarimiz bo'ldi. Sizlar ishlayapsizlarmi? Hozir dostlar kelib bir xabar olamiz nima qilyapti bilan. 14 minut, 22 minut, 42 minut hali ishlaydi dostlar. Dostlar kompyuter xonamiz uchyapti dostlar. Prosto uchyapti. Bu juda ham katta pullar. Bu juda ham katta pullar. Kelinglar, sira sotib boramiz ishlayotganlarni. Yaxshi, yana qat ishlayapti. Voy, ishlayapti dostlar. Harakatni mashina turursin. Yasak suvchi bizga xalaqit berayotgani yo'q. Kelinglar konsolaga tegmaymiz, bizga tursin. Faqat kompyuterni yoqatamiz, o'rniga bitta olmozlikni olib kelamiz. Hoş, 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 hoş. Şey yaptı, bana bir şey yaptı dostlar. O bana bize nice. Burası karla bize indirdi. Burası karla kanca milyon milyon pülle türüp doldu bize indirdi. Okey, davay, davay, davay. Dikkat edin sana. Rahmat. Gatako rahmat. Korona hem tuşu attı, ucu bülük etçi gereği. O pişi bizde ne işte bugün? Kovat geldi dostlar. 847 Mart'ta bizde kompüter fonaki adamla gelişken. 750 Mart'ta dostlar. Kompyuterimizga o'tirishgan. Bu juda ham katta sifrlar. Hop, ketdi, nice. Hop, olamizda tez-tez 14 ta kompyuterim bor. Kod keldi. 14 ta. Prilan kermas sizga qobiyatdan bo'ldi. Biz kompyuterni yopamiz. Hoppa. Yopdi. Endi sotib olamiz do'stlar. Qorada qancha pulimiz bo'ladi? Yaxshi. Ketdi. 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 What the hell? Nam tikka okey. Bo'ldi, qaral do'stlar. 8 million pulimiz bo'ldi. Hozir biz bor bankdan pulimizni olamiz. Bo'tkali do'stlar bizda 20 million pulimiz bor. 20 million. 12 ta do'stlar. 12 ta bizda almaz bor. Yaxshi. Xo'sh. Endi bu palibom yetmaydi do'stlar. Shuncha pulimiz baribir yetmaydi. Shuning uchun men birinchi ishga mana bu harakatni mashinadan boshlamoqchiman. Ana undan keyin do'stlar sekin kompyuterimizni yig'vasak bo'ladi. Bo'ldi do'stlar. Qaranglar biz indi tari qaranglar do'stlar. Va nihoyat, va nihoyat qani. Hop, kelamiz. Shotga biz. Hop. Oh my god, prosta videoni qaranglar. Prosta videoni qaranglar. Yoniga olmozli kompyuter do'stlar, table va kreslo qo'ydi. Tong otsin. Kompyuterni ochamiz, ko'ramiz bizga. Olmazlı harakatlı maşını kança pul alıp geledi. Ben pulumda hamasını da işletip vardım. Yakşı. Şimdi bağırıp kompüter konamızı açalım size. Kompüter konamız bomboş dostlar. Bomboş, hiç neresi yok. Boldu, olga. Öyleyemem ki harakatlı maşını pront adamı oturadı. Kanı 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 keliyle keliyle keliyle. Keliyle hop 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 hop. Ketu attı ketu attı ketu attı. Hoppa na. Kanıyla 380 bin dolar dostlar. Ne için mitik oturdu bu? 1 minutga o'tirganingiz dostlar shuncha pul. Bu prosta epicheski dostlar. VR ham ishlayapti dostlar, bizda konsola ham ishlayapti. Bu juda yaxshi.
bu juda zo'r do'stlar. Arkadiy mashina juda katta pul olib kelyapti o'zlik o'tganlarda. Kotiyam sizga monitor kerak bo'ladi, kompyuter o'zi kerak bo'ladi, klaviatura kerak bo'ladi, mish kerak bo'ladi. Bu hammasi al mahsulot do'stlar. Juda ham katta pullar. Biz hali internetimizni ko'tarishimiz kerak ekan. Pulimizni olamiz. 5 million pulimiz bo'yapti. Bu 5 millionga men hozir olmaz olaman. Oh, nice. 3ta olmazimiz bo'ldi do'stlar. 3ta olmaz. 3ta olmazimiz biz. Klaviatura i mishk sotsak bo'ladi. Nice. Nice do'stlar. Endi faqat bizga kompyuter i monitor kerak bo'ladi. Nice. Qaranglar, bir sek qaraqa epicheski ko'rinyapti. Bir do'stlar, mana bu konsolni qaranglar. I mana bu kompyuter prosta qaraqa epicheski, qanaqa elitni do'stlik kompyuter bo'ladi bu. Hammasi Minecraft o'ynashyapti, qaranglar buni. Oh my god. Hammasi bir xil o'yin o'ynashyapti. Po'moyim o'rtoqlar bo'lsa kerak bular. Birga kelishgan. Oh my god do'stlar. Mana prosta shokda bilasan nima bo'ldi hozir? Bizni prosta arkadning mashinalarimiz almazli stollarimizni o'g'irlab ketishdi. Agar kompyuter xonani biz yopib qo'ymasak do'stlar, bizni narsalarimizni o'g'irlab ketishlari mumkin ekan deb men endi bildim. Zaten bizda qaraylar, qancha pulimiz bor shotimizda? 33 million. Так что o'ylaymanki biz bitta kompyuterni yig'a olamiz. O'ylaymanki. Okay, ketdik do'stlar, hozir qatta edim, mana bitta do'stlar. Biz o'zimizga almazli kompyuterimizni yig'amiz va nihoyat do'stlar. Xo'sh, opana 20 ta do'stlar, faqat 20 ta yetsa kerak deb o'ylayapman. What the hell? Nimaga yetmayapti? Okay. Okay. Faqat bitta monitor yetmayapti do'stlar. Bitta monitorga faqat yetmayapti. Qana qana elitni ko'rinyapti. Prosta qana qana elitni ko'rinyapti. Okay. Vo. Monitor, abishni monitor qo'yib, qo'yib bo'ladimi yo'qmi? Keldik ko'ramiz. Shop monitor. Tilali monitor. Okay. Keldik ko'ramiz. Ha, ishlar do'stlar, nice. Okay. Okay, o'tiryapti. Yaxshi, 1 minutga o'tirdi do'stlar. Hozir ko'ramiz, nima olib keladi bu. Bitta dona bizda almazli kompyuter do'stlar, hammasini o'g'irlab ketishdi. Jinnirsi, men bilmaganim to'g'risini aytsam. Do'stlarmi? Hech narsa, absolyutno hech narsa yo'q. Bo'mbo'sh qoldi do'stlar. Bor yo'g'i eshikni ochib ketgandim men. Wow, wow, wow. Mam to'nkalar ham ishga kirishmagan hozir. Qattan ishga solishimiz kerak bular hammasini. Qattan. Oh my god, mam ta solishardi bo'ldi. Bo'ldi. Hammasi ishlayapti do'stlar. Axrana nima qilyapsan axrana? Bizda narsalarimiz hammasi o'g'irlab ketishdi. Jinnirsi, men senga nimaga pul beraman? Oh my god, men prosta shokda. 5 million? 1 minutga what the hell? What the hell do'stlar? 5 million pul ishladik. Oh my god. Yo'qol, yo'qol. Biz pokoyni hozir kelib do'stlar, bo'lmoq. 3ta bo'ldi. Monitorga pokoyni yig'ishimiz mumkin do'stlar. What the hell? 5 million do'stlar. Internet ko'tarmoqchi do'stlar. Qana qilib deysizlar, mana Minecraft ekramiz va internet do'stlar. Eng kuchli internetga qo'ymoqchi do'stlar. 2 million turadi, bor yo'g'i. Biroq 2 millionni bizga tiqilyapti. Bizning million pulimiz bor. Va hozir mana bu ishni tugatsin. Men birsa ko'rmoqchiman, qancha pul olib keladi yana. 3 minutligi, 1 minutligi o'zidan 5 million olib keldi do'stlar. Kutamiz do'stlar, kutamiz. Juda ham katta pul olib kelishi aniq do'stlar. Juda ham katta. Bu yana tilla monitor bilan do'stlar. Agar olmozli monitor bo'lsa, bu vabshe luzlay pikski bo'ladi prosta. Oh my god do'stlar. 10 million. 10 million pul berishdi. Aslida bilmadim nimaga 10 million. Bizga 15 million berish kerak edi. Bilmadim nimaga bunaqa bo'ldi. Lekin do'stlar, 10 million bitta kompyuterdan bu juda katta pul do'stlar. Monitor olamiz. Olmozni qayta sotib olamizmi? Qanaqa sotish mumkin? Olmozni qanaqa sotib olish mumkin? Keldik ko'ramiz hozir. Olmozni qanchaga sotib olishimiz mumkin? O, qani 200 million keldi. Nice. Okay, qancha? 800 ming do'stlar. 800 ming, ha, to'g'risi yarim puli, 50% 800 ming. Mana endi bu katta pul olib kelishi kerak. Chunki qaraylar, hali 3 minuti bor. Soniyalar qoladi, qaraylar bu do'stlar, soniyalar. Xo'sh, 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 xo'sh. Opa, 13 million do'stlar. 13 million pul olib keldi. Nice. Bo'ldi, kompyuter yopamiz. Ay, internet sotib oldim, mayli. Monitor sindiramiz. Hop, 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 hop. Va do'stlar, bo'ldi do'stlar, olmozli kompyuterimiz tayyor. Bo'ldi do'stlar, olmozli do'stlar. Va nihoyat men oldim. Va nihoyat men oldim do'stlar. Prosta eslab ko'ringlar, biz nimadan boshlagan edik do'stlar o'yinni. Prosta eslab ko'ringlar. Endi biz qayerdamiz deb prosta qaranglar. Oh my god. Biz do'stlar ofitsial eng kuchli kompyuter xonani yasadik. Hammasini sotib oldim do'stlar. Hech narsa qolmadi, qaranglar endi. Xonamizning kattaligini. Tepaga ham xonalar qo'shilib, bulut qo'yib qo'yasizlar do'stlar prosta.
Bunu görürsünüz. Biz ofisyal dostlar oyunu o'tkazsak bo'ladi. Çünkü biz bor qimmat narsalarni hammasini sotib oldik. Bundan tashqari yana bizning shotimizda 7 million pul qolibdi. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Hammasini sotib oldik. Hammasi bizda bor. Xo'sh sizlar o'ylamay kiriliksizlarga yoqdi. Yoqqan bo'lsa albatta o'zingizlarni qaynoq like'laringiz bilan bo'lsa kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yangi videolarni ko'rishguncha hammaga xayr. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va sen hech qachon like haqida ham unutma.